viloyat adliya boshqarmasida adliya tizimida faoliyat olib borayotgan xotin qizlar o'rtasida zakovat intellektual o'yini tashkil etildi hozir shu haqda. intellektual o'yinda viloyat adliya boshqarmasining yeridit davlat xizmatlari agentligining intellekt yuridik texnikumining tafakkur va xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notariuslarning kreativ notariuslar jamoalari o'zaro uch bosqichda bellashdilar qizg'in bellashuv davomida jamoalarning bilim salohiyati mutaxassislar tomonidan baholab borildi natijaga ko'ra birinchi o'rinni kreativ notariuslar jamoasi qo'lga kiritishdi ishtirokchilarga zakovat intellektual o'yinda faol ishtirok etganligi uchun diplom va esdalik sovg'alari topshirildi adliya vazirligi tomonidan hozir xotin qizlar huquqlari himoya qilish bo'yicha dolzarb ikki oylik doirasida aksiya ketyapti mana shu uchta asosiy tadbirlar doirasidan kelib chiqqan holda mana bugun adliya boshqarmasi tizimidagi xotin qizlar o'rtasida zakovat intellektual o'yinlar tashkil etilgan tadbirda adliya boshqarmasi tizimidagi to'rtta jamoa shakllangan o'z nomi bilan o'yin lekin o'sha jamoa o'rtasidagi o'sha mana bu prezident qarorimizda belgilab berilgan o'sha zakovat intellektual o'yinni ommalashtirish jamoa o'rtasidagi o'sha aqliy harakatlarini yana ham oshirishga xizmat qiladi ayol borki olam munavvar ushbu e'tirof taraqqiyot sari jadal odimlayotgan mamlakatimizda ayollarga bo'lgan e'tibordir yosh avlod dastlabki hayot saboqlarini onadan o'rganadi millat davomchilari bo'lgan ayollar milliy ma'naviyat tarbiya asoschilari hamdir shuning uchun ham bugun jamiyatda ayollarning intellektual salohiyatini doimiy ravishda oshirib borilmoqda xotin qizlar o'rtasida o'tkazilayotgan bu kabi intellektual o'yinlar kelajak avlodni tarbiyalashda o'zining ijobiy samarasini beradi